30 secondes. Mesela bu ayı, doğru mu? Hı hı. Mesela belki bu kadar koşuptu. Düzelttim. Esselamu aleyküm, azizler. Bugün cüda aktüel mavzu, kadınları semeredarlığını aşırışın rehberle ne melek görmeydi. Çam kuyduruyorsunuz, kuyduruyorsunuz, kuyduruyorsunuz. Senga o'rgatib, o'rgatib o'zimga hech narsa qolmaydigan rahbarlarni ko'p uchratamiz. Keyin oxir oqibat aka hammasini qilib ko'rdim. Aqlim yetganini qildim, aqlim yetmaganlar yana nimalari bor deb ko'p tadbirkorlarimiz murojaat qilganda biznesda tizimlashtirish juda muhim degan xulosaga kelishadi. Bugun biznesni avtomatlashtirish, bugun biznesni tizimlashtirish, biznesni mashtablashtirishga, yangi pog'onaga olib chiqishga oid muhim omillarda. Bugun biz aynan biznesda tizimni tatbiq qilish, tizimni joriy qilish mavzuda suhbat qilamiz. Va shu bilan bir qatorda tizim jarayonida hali pryanik va kunutlarini eng muhim omillaridan bo'lgan kunutlari, xodimlari yaxshi ishlagani uchun bir rag'bat qilamiz. Yaxshi ishlarni qilolmay qolgan bir paytda hali jarimaga tortish qanchalik to'g'ri degan savol bilan sizlarga, bizlarga qiziq bo'lgan savol bilan bugun ko'rsatuvimiz mehmoni Bobur aka Musaboyevga murojaat qilamiz. Bobur aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Efirda sizni ko'rganimizdan, birgalikda bir yaxshi mavzuni, aktual mavzuni olib chiqishni reja qilganimizdan xursandmiz. Sizni taniganlar yoki tanimaganlar bor, infaktori muxlislari 2 millionga yaqin. 430 mingga yaqin obunachilar, har doim yangi muxlislar qo'shilib borishadi. Birinchi marta o'zlari uchun Bobur aka Musaboyev kashf qilganlar uchun oldin o'zimizni tanishtirsak-da, keyin asosiy mavzuga o'tsak. Xo'p. Xo'p, rahmat. O'zimni tanishtiraman. Ismim Bobur Musaboyev. Tadbirkorman. 15 yildan beri biznes qilib kelaman. Biznesni sistemalashtirish bo'yicha mutaxassisman. Qisqa qilib tanishtiradigan bo'lsak shu. Bugungi mavzuyimiz o'ylaymanki, juda ko'p tadbirkorlarga eng muhim mavzu. Juda ko'pchilik tizimlashtirish haqida ko'p gapiradi, lekin aslida uni qanaqa qilib qilish kerak, qanaqa bir muammolari bor, nimalarga uchrash mumkin tizimlashtirishda, shunga shu bo'yicha gaplashamiz. Aynan shu sohada biz tajribaga uchraganmiz, ko'p muammolarga uchraganmiz. Buni ham sababiki bir ustozlarimizdan biri, biznes tizimli bo'ladi, biznesni tizimlashtirmagan tadbirkor soqqakashlik qilyapti degan ma'nodagi gaplarini orqasidan quvganmiz. Juda ko'p pul yo'qotishlar bo'lgan va natijada Allohga shukur hozir bemalol ayta olaman, tizimlashtirish, ya'ni xotirjamlikka erishganmiz. Ba'zi kompaniyalar bor, gigant bo'lishi mumkin, lekin bizni kuzatishimizda bo'ldi, tizim yo'q. Va juda ko'pchilik uchun tizim qiziq. Nimaga? Sababi nimaki instrument ishlatish uchun ham, CRM ishlatish kerakmi yoki boshqa instrumentlarni ishlatish kerakmi? Birinchi bo'lib boshqaruv tizimi to'g'ri bo'lishi kerak. Agar xodimlarni joyida itoat qilishga o'rgatmasangiz, buni tizimini yo'lga qo'ymasangiz, ishga olish tizimini to'g'ri yo'lga qo'ymasangiz va bir nechta shunga o'xshagan instrumentlarni joriy qilmasangiz, boshqa instrumentlaringiz ham ishlamaydi. Shuning uchun ham aynan shu mavzuda bugun gaplashamiz. Ajoyib. Haqiqatdan ham o'zimiz hattoki 25 yil, 26 yildan beri biznesda bizayu. Ba'zida Husan aka bilan gaplashib qolamizda. Shuncha narsaga yetgan aqlimiz ba'zi narsalarga yetmagan. Inson borki, hamma narsaga aqli yetmaydi. Aqlimiz yetgan bilimlar uchun yoki bu yutuqqa erishdik-ku, aqlimiz yetmagan bilimlar uchun balkim biznesni kaltaklarini yedik. Aqlimiz yetmagan jihatlar uchun biznesni yangi pog'onaga olib chiqa olmadik. Siz bizdan keyin biznesga kirib, siz bizdan o'tib ketganlar bor. Siz bizdan oldin kirib, afsuski cho'kib ketganlar bor. Ko'p muvaffaqiyat omillari bilan bir qatorda mag'lubiyat omillari bor. İşi doğru tatbiq qilganlar, demak qaysidir narsada bir muvaffaqiyat omili qo'lga kiritilgan bo'ladi. To'g'ri tashkil qila olmay, tizim bo'lmay, insonlarning eng qimmat resursi bo'lgan energiyasi, quvvati, vaqti, harakati va xarajati tizimni to'g'ri tatbiq qila olmagani ham mag'lubiyat omili bo'lganlarni ko'p guvohi bo'ldik. Bir yaxshi gapni aytdingizki, xotirjamlikni yo'qotadi. Tizimi yo'q. Keling, tizim tashkil qilolgan korxonalarga
xotirjamlikni aloqasi qanaqa? Va tizimi yo'q bo'lganlarni xotirjamligi yo'qolishini qaysi holatda bir ko'rish mumkin bo'ladi? Xo'p. Ko'pincha biznesmenlar yosh katta bo'lgandan keyin puldan ham ko'ra xotirjamlik qiziq bo'lib qoladi. Sababiki pul topib yetarlicha madur natijalarga erishdi, lekin biznesda xotirjamlik yo'q. Sababi endi bitta xodimga mehr qo'yib, shu eplab ketsa kerak, shu yaxshi olib borsa kerak deb ishonib topshirsa, aynan o'sha xodimdan muammo kelib chiqadi. Yoki umuman oxirida bir xayolga keladiki, shu bizneslarimni bir to'xtatsam, o'sha ibodat bilan shug'ullansam umrimni bu yog'ida deydi. Ko'p shunaqa holatlarga guvoh bo'ldim. Keyin men bildimki, o'zi aslida biznesni tartibga solib, to'g'ri yuritsa, to'g'ri ibodat bo'ladi biznes ham, ibodat bo'ladi. Xo'p, xotirjamlikka nima aloqasi bor desek, qachon xotirjam bo'la olmaydi? Xodimlariga ishonmasa. Qachon ishonmaydi? Chunki to'g'ri yo'lga tashkil qilib bermagan. Aynan ishga olish jarayonlarida, ishni tatbiq qilish jarayonlarida, ishlarni vaqtida bajarilish nuqtai nazaridan ko'p asab buzarliklar, muammolar bo'lganligi uchun xotirjam bo'la olmaydi biznes egasi. Va bir nechta pul jihatidan xotirjam bo'la olmaydi. Sababiki o'sha itoat va tizim yo'q biznesda. Ya'ni shundan oladigan bo'lsak, xotirjamlikka daxli bor. Endi xotirjam nimadir qilaman desiz, kimdir ishdan ketib qoladi. Chunki unga yechim berilmagan. Ishdan ketishda biznesga zarar yetkazmaslik uchun nimalar qilish kerak? Uni kim nazoratga oladi? Aynan shuni mas'uliyatini his qilish uchun nima omillar bor? To'g'ri, shartnoma qilasiz yoki bir nechta omillarni qo'llaysiz, lekin yana ham mas'uliyat his qildirib, ehtimolini kamaytirish uchun nimalar qilish kerak? O'sha narsalar qilinmaganligini evaziga har qancha harakat qilsangiz ham muammolar bo'laveradi va shu tufayli xotirjamlik bo'lmaydi. Mana biznesni tizim tashkil qilish o'ziga xos muvaffaqiyat yoki xotirjamlik omili deb aytdik. Biznesni tizimlashtirish qaysi salohiyatdagi, qaysi razmerdagi kompaniyalar uchun yoki korxona yoki tashkilot yoki biznes egalari uchun aktuallikni qo'lga kiritadi? 10 ta xodim bo'lgandan keyinmi? Bittaligidanmi, 100 ta bo'lsami, 50 ta bo'lsami, 1000 ta bo'lsami? Shularni ham ro'yxat beraylik. Xo'p. Aynan shu sohaga qiziqishim kuchli bo'lganligi uchun juda ko'p korxonalarni izlanib ko'rdim. Shu nimaki tizimga oid bo'lsa, ko'p izlanishlar qilib ko'rdim va guvoh bo'ldim. Tizim bu korxonani katta kichikligida emas ekan. Shunaqa kompaniyalar ko'rdim, 1000 ta, 2000 ta xodim ishlaydi, lekin tizimni anjancha qilib aytsa, tizim ham yo'qdi. Lekin ba'zi kichkina, mana bizning korxonalarimiz ham juda katta korxona emas, lekin xotirjamlik kelishganmiz. Ishga olishda nimalarga e'tibor berish kerak? Xodim qaysi qonun qoidalarga rioya qilib ishlash kerak? Xodim ham zerikib qolmasligi uchun nimalar qilish kerak? O'sha nima qilish kerakligini kim qiladi? Dona donasigacha, ipidan ignasigacha mas'ul shaxslarga biriktirib, aniq yozib chiqilgan. Ya'ni men bildimki, bu yerda tizim katta yoki kichkinaligida emas ekan. 1000 ta yoki undan ko'p xodim ishlatsa ham, tizim yo'q bo'lsa, muammolar ko'proq bo'lar ekan. Ayniqsa kichkinalik paytida biznes tizimsiz bo'lsa, ko'radigan zarari ham o'zini kichkinaligiga yarasha bo'lar ekan. Lekin katta kompaniyalarda tizimsizlik yo'qotishni kattaroq bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Shundan kelib chiqib, bemalol ayta olaman, hali bizi O'zbekistondagi katta yu kichik bizneslarni aksariyatida, hech qaysisida deya olmayman, lekin aksariyatida hali tizim yo'q. Tizim deyaptilar, tizim deganda nimani nazarda tutyaptilar degan hozir aytdingiz anjanchasiga. Katta narsani qilinmani tizim yo'q deganda nimani nazarda tutdilar? Tizim o'zi nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi, uni nima bilan yeydi degan ham unda ochib berishimiz kerak. To'g'ri. Xo'p, tizimni biznesga oid bir nechta turlari bor. Moliya tizimi bor, savdo bo'limini tizimi bor, boshqaruv, ya'ni HR boshqaruv tizimlari bor va Kaizen tizimi bor, ishlab chiqarish, konveyer, bir nechta turlari bor tizimni. Endi men qaysi tizim haqida gapirayapman desa, boshqaruv tizimi. Ko'pincha dars o'tayotganda savol beraman. Qaysi tizim birinchi o'rinda muhim deb o'ylaysizlar yoki birinchi bo'lib qaysini qilish kerak deb o'ylaysizlar deb savol beraman. Ba'zilar moliyani deydi, savdoni deydi. Men aytamanki, har bir bo'limda xodim ishlaydi. Boshqaruvni birinchi tizimlashtirish kerak. Ana shundan keyin qolgan ishlaringiz oson bitadi. Moliya bo'limida ham xodim ishlaydimi, demak boshqaruvni tizimlashtirish kerak. Sotuv bo'limida ham xodim ishlaydi, demak boshqaruvni tizimlashtirish kerak. Ya'ni o'sha itoat tizimi, adolat tizimini to'g'ri joriy qilinsa, keyin boshqa tizimlar ishlashi osonroq bo'ladi.
biz köpünce guvoh bo'ldik. Aynan boshqaruv tizimini individual shaklda o'rnatib bergan korxonalarimiz boshqa kompaniyalar bilan ishlaganda osonroq ish bitirishdi. Chunki itoat qilish, o'sha ichki tartib, intizomlarga bo'ysunish muhiti, madaniyati shakllantirilgan. Endi yangi mutaxassislar bilan ishlagandan keyin bitta nizom chiqaradi. Bitta yangilik instrumentlar, eski instrumentga bog'liq vazifalar qo'yiladi. Va u yangiliklar ham joriy qilinishi osonroq bo'ladi. Shuni guvoh bo'ldik. Demak, birinchi o'rinda boshqaruv tizimi. Biz hozir aynan xodimlarni boshqarish va HR tizimi haqida gaplashyapmiz. Ajab. Odatda endi tizim deymiz, tashkilot razmeridan kelib chiqqan holda. Mana yana bugun ko'rsatuv sabab bo'ldi. Bu ko'rsatuv ko'rgandan keyin odatda shunaqa suhbatlarimiz natijasida aka, shunaqa suhbatlarda biz qatnashsak bo'ladimi deyshardi. Shunga o'xshagan holatlardan keyin praktikum tashkil qilingan. Azizlar, bugun men baholi qudrat mavzuni yoritaman. Mavzu qiziq bo'ldi. Shunaqa tadbirda qatnashsam bo'ladimi desanglar, albatta bo'ladi. Men seni olib tashlaylar. Bobur akam bilan bo'ladigan tadbir, xudo xolasa, keyingi hafta. Nechinchi sinfga to'g'ri keladi? 4-chi. 4-chi avgustga to'g'ri keladi, xudo xohlasa. Albatta, adolatli boshqaruv va tizimli biznes. Xudo xolasa, juma kuni kechqurun shomdan keyin yo shomga yaqin 19:00 dan 23:00 gacha bo'ladi. Albatta, tadbirga qiziqish bildirganlarni tadbirga kelib, biznesingizda tizim bormi, yo'qmi, tizim bo'lishi qanaqa bo'lishi kerak? Uni qanday tatbiq qilish kerak? U tatbiq qilish jarayonidagi qanaqa muammolar bor? Qanaqali sabotaj, sopravtivleniye, qanaqa revolyutsiyalar bo'ladi? Ular va shuni ko'plab batafsil yechimini bizdan tashqari, hozirgidagi formatdan tashqari shu biznesini tizimlashtirish yo'lida fokus qaratgan insonlar bilan bir davrada savollarga javob topasiz. Bobur akamga o'zingizlarga qiziq bo'lgan savollarni berish imkoningiz bo'ladi. Albatta, biz bugun bir mavzuni yoritishga, muammoni ochishga harakat qilamiz va baholi qudrat xudo xolasi sizlarni qaysidir savolingiz bo'lsa, albatta tizimga oid, mavzuga oid, adolatli boshqaruvga oid, ishxonada bir tizimdan tatbiq qilishga oid savollaringiz bo'lsa, shu efir bahona albatta savollarga javob berishga harakat qilamiz. Bitta tizimni tatbiq qilish kerak degan savolga javob topdim deylik. Odatda bitta korxonani siz aytganingizdek xotirjamligim yo'qolgan. Halovatim yo'qolgan. Energiyam ketdi, aka. Shu men sizga kasallik ekanman. Tashkil qilay, shug'ullaning desam, odatda necha oy vaqt ketadi? Tajribada bormi shunaqa bir 3 oydan 1 yilgacha, 3 haftadan 3 oygachami? Shularni ham biroz ochib beringlar. Tushundim. Xo'p, savolga javob berishdan oldin qisqacha xo'p desiz, shu praktikumda nimalar bo'lishi haqida ozgina gapirsam. Praktikumda nima qilish haqida emas, uni qanday qilish haqida ko'proq gaplashamiz. Ya'ni ba'zilar o'ylashi mumkin, shuncha odamlarga, spikerlarga bordik, bu haqida ko'p gaplashdik deydi. Bizda sal farqliroq deb bemalol ayta olaman, sababi nima qilish haqida hamma bildi shu paytgacha. Tizim, boshqaruv, har xil mavzular gaplashildi. Endi hammaga savol tug'iladi, uni qanaqa qilib qilish kerak? Masalan, shartnoma qilish kerak xodimlar bilan, shunda ketib qolish ehtimoli kamaytiriladi deyildi. Xo'p, uni qanaqa qilib qilish kerak? Buni bizda tayyor shablon, instrumentlar bor. Praktikumga kelgan bir tadbirkorlarga buni ulashamiz, xudo xolasa. Va undan tashqari ba'zilar endi bu bola yosh ekan, o'rgata oladimi, nima deydigan masalalar bo'ladi. Mana o'zingiz bir marta darsimizda qatnashdingiz, Exit klubga taklif qilingandi. U yerda ham anchagina yoshi katta hamda biznes katta tadbirkorlar bor edi. Men bildimki, oxiridagi savollaridan anchagina kerakli mavzu ko'tarildi. Chunki alohida olib gaplashildi, boshqa bo'ldi. O'ylaymanki, bu yerda bizni kuzatib turganlar ichida ham shunaqa bir shubha gumon qilayotganlar bo'lishi mumkin. Bemalol ayta olaman, siz uchun bu narsa kerak. Siz uchun foydali bo'ladigan bir dars bo'ladi albatta. Savolga kelsak. Umuman olganda bitta savolni qaytarib yuborsangiz xursand bo'lasiz. Savol odatda tizim qilishi, savollaringizga javob topdim deb Bobur aka bir tizim qilmoqchiman. O'rtacha tizim qilishga qancha umrim ketadi? Bo'ldi, siz aytgan sababini qilsak, shunga fokus qaratsak, bir yaxshi mutaxassislarni jalb qilsak, qanchalik bugun ko'rsatuv jarayonida yoki ertaga praktikum jarayonida ko'plab savollarga javob topgandan keyin qaror qabul qilingandan keyin odatda 3 haftadan 3 oygachami, 3 oydan 3 yilgachami tizim ko'ngil to'ldi, xotirjamlik zonasiga kelishim uchun qancha vaqt ketadi sababini qilsam degan savolga javob bersak. Xo'p,
juda zo'r savol bo'ldi. Hop, ko'pchilik adashmasam yillardan beri shu sohalarda o'qiyapti, kurslarda o'qiyapti. Sal oldin aytganimdek, nima qilish kerakligini o'rgandi, og'rig'i, yarasi borligini bildi, lekin uni davosi qayerda deb qidirib yurishibdi. Shundan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak, nechidir yil oldin o'qishni boshlagan, lekin hali ham biznesda tizim yo'q. Nimaga desa, birinchidan tadbirkorda bir fe'l odat bor ekan, eshitar ekanu qo'llamaydi ekan. Fokusni bir joyga qaratmaydi ekan. Yoki unga ham qanaqadir ilm yetishmaydi, qaysindan boshlash kerakligini bilmaydi. Yoki bo'lmasa, qaysindan boshlashni bilgan taqdirda ham uni qanaqa qilib aynan shabloni qanaqa bo'lish kerak. Kerak bo'lsa, bitta joyda xato qilinsa ham tizim to'liq ishlamasligi mumkin. Qaysidir bitta mana jarima yozish masalasidan bittagina oddiy qaysidir instrument bo'lmasa ham shu har qancha qolganini bilsin ishlamasligi mumkin. Xo'p, shundan kelib chiqadigan bo'lsak, biz shu paytgacha kurs formatida o'rgatdik va individual shaklda o'rgatdik. Bir nechta kompaniyalarga effektiv holatda shu sistemani, tizimni o'rnatdik. Va bizda 5-6 oygacha shu tizimga itoat qilish muhitini shakllanishi nima deydi? Kuzatildi. Umuman-olganda qanaqa tizimga itoat qilish desa, bitta nizom yozasiz, og'zaki emas, og'zaki shu paytgacha aytib charchaganmi? Shu yozilgan qonunlarga amal qilish muhiti 5-6 oyda shakllanib ulgurdi va bir nechta 80-70% sistema shakllandi desak bo'ladi. Bu faktlar bilan bemalol ayta olaman. Masalan, biz individual shaklda xizmat ko'rsatgan kompaniyalarga boriladi. Borilganda xodimlar bilan shartnoma qilinyaptimi? Bir nechta 50dan ortiq savollarimiz bor. Odatda yangi kelgan xodimini kerak bo'lsa papkasini ochamiz, shartnoma qilingan. Ota-onasi bilan suhbat o'tkazilyaptimi? Qilingan. Aytaylik, sinov muddatida adaptatsiya qismi bor. Video darsliklar bilan tanishish, ya'ni yangi kelgan xodimni tezroq moslashtirish. Ishlayaptimi? Ishlayapti. Uje biz o'rnatgan sistemani 5-6 oydan keyin ketish imkoni bo'lmaydi. Chunki bir-biriga zanjirlab bog'lab qo'yiladi. Aynan shunaqa usulda fokus qaratilsa 5-6 oyda bo'lar ekan. Endi tizim har doim 100% bo'lmaydi. 80-90% juda katta natija, chunki hozir sistema haqida 100% olgan ma'lumotini 10% ham qo'lga olgan yo'q tadbirkorlar. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, 80-90%gacha biz sistemani qilib berganmiz. Bunga 5-6 oy vaqt ketgan. Agar shu usulda fokus qaratilsa, shu metodda ishlansa, demak vaqti shu bo'lgan. Bo'lmasa balki 20 yildan qila olmasligi mumkin. Tadbir qilishda shug'ullandim deymiz. Men o'zimda ham bo'lganda mana bir paytlar astoydil qiziqish bildirganman, CRM'ni olaman. CRM menga kerak ekan. Pulga ham turib beraman. U 10 yil oldin hali lazakam sapchi emas edilar. Birinchi BPM onlayn olib keyin 2013 yilda hali bu kafelar ochilgan ochilmagan paytlar. 2012-2013 yillarni gap. Bu payt 5000 dollar uchun CRM juda qimmat edi. Ha, to'g'ri. 5000 dollarga CRM oldik. 5000 dollarga serverlar oldik. 5000 dollarga bo'ldi 3 oy to'ra o'sha tizimni joriy qilish bo'yicha komanda o'qitamiz dedik. Hammasi bo'ldimi? Yo'q, hammasi bo'lmadi. Xodimlarim bari bilan sabotaj qildi. Lazaga yangilikka ko'nmadi. BPM onlaynga muammo yo'q, men ko'rdim shug'ullandim. Bolalarga gap yo'q, o'qitib berdi. Serverga ham gap yo'q oldimi, lekin 10 ta loyihadan 7tasi tadbirgacha yetib bora olmadi. Xulosa nima bo'ldi deganda bolalarimmi yoki paradigm shift yoki сопротивление yoki sabotaji bo'ldi. Rex korxonasi. 10 yildirki shu CRM'ni har yil joriy qilaman deb birinchi zarbada tizzalargacha, ikkinchisida bellargacha, uchinchisida yelkalargacha u eski kadrlar tayyor bo'lgan tizim yaxshi, lekin bular ketib qolgan, boshqa qilgan, shunaqa qiynalganmizki, nechta direktor o'zgarsa ham, boshqasi ham shu madaniyat sifatida, falsafa sifatida shu tizimni tatbiq qilish sifatida qiynalgan yoki men o'zim tizimchi emasman uchun baliq boshidan deydi. Shu top menejerlar, rahbarlarni olganda ham qilolmaganmiz. Bugun biznesda tizimni tatbiq qilaman degan korxonalar qaysi holatda tizimni tatbiq qilolmayapti? Qaysi sabablarga ko'ra? Sababini qilsa ham oxirigacha manzilga yeta olmayapti. O'zingiz ham ishlagan loyihalar bor. Shularni ham aytsak, shunda oq-qoqqa qorani qoraga tasvir qilamiz, oqlar bilan ishlaymiz, qoralar bilan ishlamaymiz degan joyini ochib berasiz. Savollar juda o'rinli bo'lyapti, rahmat savollar uchun. Hop, qaysi korxonalar bugun tizimni tatbiq qila olmayapti? Hop, haqiqatda o'rinli savolligi shundaki, tizimni tatbiq qilishga bir nechta omillar bor, shuni tadbirkorlar bilmayapti-da. Masalan, birinchi biznes egasini o'zida muammo. Qanaqa og'rig'i borligini hali bilmayapti ba'zi biznes egalari.
Xo'p, shoshilyapti. Sirozi xuddi bitta dori ichsa-yu, tabletka ichsa ertaga yaxshi bo'lib qoladigandek. Unaqa narsa yo'q. Unaqa narsa yo'q. Eng tezi shu 6 oy bo'lsa kerak. Shu sistemani o'rnatish bo'yicha. Undan tezda bo'lmasa kerak. Xo'p, yana qo'rqayapti. Xodimlarim ketib qolmasmikin bu tizimni o'rnatsam? Xodimlarimga qarshi chiqib qolishmasmikin? Va qo'rqishiga ham o'zi aslida o'rin yo'q deyman, chunki agar to'g'ri tushuntirilsa ketmaydi. Faqat ko'p rahbarlar to'g'ri tushuntirishni ham bilmayapti-da. Liderlik qobiliyati kerak bo'ladi. Bir nechta instrumentlar. Albatta jarima tizimi bo'lishi kerak deb bilaman. Ba'zi spikerlar, ba'zi mutaxassislar aytishi mumkin, boshqa soha mutaxassislari jarima noto'g'ri bo'ladi deb aytadi. Chunki ko'pchilik jarimani noto'g'ri qo'llaydi. Endi jarima to'g'ri qo'llash qanaqa bo'ladi desa, bir nechta shartlar bor. O'sha narsalarni to'g'ri qo'llansa, bu narsada hech qanaqa muammo yo'q. Faqat uni o'rganish kerak bo'ladi. Ya'ni jarimadan ba'zilar qo'rqadi, ba'zilar ko'p bonus berib olishim kerak ekan deb qo'rqqanlar bo'ldi. Ba'zilar o'zi fokus qaratib orqadan biz endi bizni tajribada biz metodimizda orqasidan quvlab turamiz-da. Mana ya'ni qilmasligiga qo'ymaslikka harakat qilamiz qilishiga. Ba'zilar o'sha nafsi xohlamadi shu narsani. Men aytaman, tizim qurishga eringan odam umuman dalcha erinmaydi. Ya'ni tizimga 5-6 oy qilishga, ya'ni qurishga eringan odam keyinchalik bir umr erinmaydi. Qo'li bilan qilishga majbur. Shuning uchun balki hali yozuv-chizuv qilishdan erinar. Dehqonchasiga o'rganib qo'ygan, hali bizni biznes etikamizga, bizni diyorlarimizga kirib kelmadi bu narsa. Yevropalarda bu oddiy narsa, hamma narsani yozib-chizib qilishadi. Bizda agar bu narsalar odatga aylansa, menimcha bizning o'zbekchilikdagi madaniyat bizning o'zbekchilik og'zaki qiladi hamma narsani. Ishonaveringda-bu. Shunday, falonchi mashinani qilib qo'y, qaytib buni qilmagan. Kallangi uraman deydi. Shunaqa ma'noda o'rganib qolingan. Bu erinmaslikda. Bir umr shunaqa ishlashni tasavvur qilib, odam ko'ngli soviydi biznesdan. Shunaqa bo'lmaslik uchun to'g'ri usullari bor. Tizimni yozma shaklda qilish odobi bor. Rahbarda o'zining odoblari bor. Agar tizimni yo'lga qo'ymasa, majbur. Juda odobli rahbar bo'lsa ham, o'sha miyasi joyidan chiqqan paytda so'kadi xodimini, quvib, haydab tashlaydi va hokazo. Umumiyatda bir nechta omillar bor. Tizim bo'lmagandan keyin biznes kengaya olmaydi. Boshqotada aql aytganicha professional fasod. Tizim bo'lgan joyda maktablashtirish mumkin. Mana endi M-Factor jamoasi bilan ham salkam bir oydan oshdi tizimlashtirish jarayonida. Hasan aka, Husan aka bilan kamida 3-ta 4-ta bir suhbatlardan keyin Javohir tashabbus bilan chiqdi. Ustoz, men ko'rmayman dedi. Qaray, biz ko'rmagan narsani shu ko'rdi. Ruxsat berdilar, xursand bo'lamiz, yaxshi bo'ladi dedi. Chunki rahmatli otamiz ham bizga o'xshab yoshlar katta bo'lganda men charchadim deganda, bo'ldi endi bu yoqni o'zingizlar tortinglar deganda, biz ham ba'zida o'zimiz ham charchab qolganlarimizni ko'p sezdik-da oxirgi paytlar. Nega biznes egasi charchayapti? Tizim balki yo'ldir. Shunaqa. Balki shuncha narsaga yetgan aqlimiz binoga, unga, bunga infrastruktura, texnikaga kuchli jihatimiz bo'ldi-yu. Kamchiliklarimiz tizimni hattoki o'zimiz tatbiq qila olmadikmi degan fikr Husan aka bilan Javohir gaplashdik-da. Aka, bismillohir rohmanir rohim dedik. Shu jarayonda sizni nimadan ko'yiningiz to'layapti, nimadan ko'yiningiz to'lmayapti? Infaktor bo'yicha. Ha, infaktor jamoasi. Mana men uchun detal sifatida deyarli tizimni tatbiq qilish nimalarga kirish olmayapman. Bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Vaqtim yetmaganidan. Husan aka kirishyaptimi, kirishmayaptimi bilmayman, lekin jamoada Hasan aka va Husan akadan tashqari mana Nasiba, Javohir, loyiha menejerlari, bo'lim boshliqlari, adashmasam 30dan 50ga yaqin xodimlar bilan nimalar qilyapsizlar? Aka, o'zingizlarga olarmi deylar desa biz oldik, tizimlashtiryapmiz. Endi tizimlashtirayotgan odam sifatida nimadan ko'yiningiz to'ldi? 3 oydan keyin, 15 oydan keyin aytaman. Halovat, xotirjamlik ko'rsanglar 3 oydan keyin shu odamga bitta chopon beramiz deb biz baraka topdik deymiz. Biz ambassadorga aylanamiz. Lekin birinchi marta dopchoni o'zimizga o'rib, sizlarga ham ilindik va bular qani Edon loyihasi misolda, M-Factor loyihasi misolda, bizning jamoamiz misolda nimalarni qilyaptilar va o'sha mavzuni loyihaga, praktik loyihaga bog'lab bir yoritishga harakat qilamiz. Xo'p, demak, hozir gap nima haqida ketyapti desa, biz M-Factor loyihasini tizimlashtirishni zimmamizga olganmiz, outsourcega olganmiz. E'tibor bersangiz, boshidan va'dalashuvlar qilganmiz. Husan aka bilan mana qo'l qo'ydirib ham olganmiz. Qaysidir joyda biznes egasi halol berib qo'yishi mumkin bo'lgan joylarni kelishib olganmiz va albatta buni ham foydasi bo'lyapti. Qaysidir joyda Husan aka jahli chiqishi mumkin bo'lgan joylarda ham va'dalari esga tushayotgan holatlar bo'lishi mumkin.
Hop, köz temasin Javohir bilan Nasiba opam juda bir faol. Ya'ni buni foydasini uje sezishdi, chunki mana bir oy ichida ozgina bitta qismini qo'ygan bo'lsak ham ancha-muncha sezilganki, yana ham qiziqib ishlashdi. Nima qilindi bir oy ichida? Mana bir oy ichida sar hisob bilan. Bir oy ichida ancha-muncha muhit shakllandi. Birinchi bo'lib jamoa bilan maslahatlashdik. O'zingiz guvoh bo'ldingiz, birinchi bo'lib bizni odatimiz davay ertadan qilasan demaymiz. Jamoa birgalikda bo'lish kerak. Biz tushuntirdik bu tizim. E'tibor beringlar hurmatli jamoa. Mana qanaqa savollaringiz bo'lsa beringlar. Shu tizimni o'rnatmoqchimiz. To'g'ridan-to'g'ri sizlar bilan birga qilamiz. Rozi bo'lsanglar qilamiz, rozi bo'lmasanglar qilmaymiz dedi. 100% odam rozi bo'lib qo'l ko'tardi, chunki tushuntirdik. Jarima bo'ladi, qaranglar, qo'l ko'taryapsizlar desak ham rozi bo'lishdi, chunki o'zi uchun foydasini sezishdi. Foydasi nimada? Qanday ko'rsatib berdi? Nima foydani ko'rsatib berdi? Ya'ni birinchidan shaxsiy rivojlanish uchun foyda. Ya'ni punktual bo'lishni boshlaydi odam. Bu tizimda ishlash. Mana har qanday bir xodimdan so'rang, ikkita kompaniya turibdi, bitta tizimli, bittasi tizimsiz. Qaysi birida ishlashni xohlaysan desa, oyligi kamroq bo'lsa ham tizimlisida ishlashni xohlaydi, yaxshi kadr bo'lsa agar. Ya'ni kimdir boshqa fe'l-atvorlarni bilmadi, lekin aksariyat odam shu tizimli ishxonada ishlasam deydi. Shaxsan o'zim ham bir 5-6 yil oldin birorta tizimli ishxonada ishlasam, bir tajriba olsam degan bir tushuncham bo'lardi. Shuni aytamiz, ya'ni xodimlarga nima foydasi bor desa, shaxsiy rivojlanish foydasi bor. Yana bir nechta omillar bor, ya'ni shuni tushuntiramiz. Moddiy tomondan ham foydasi bor. Asabiy uchun ham foydasi bor. Chunki har doim ishda bo'ladigan holat, bitta xodim ikkinchi xodimga zarar yetkazib qo'yadi. Masalan, bitta xodim ishga vaqtida kelmasa, ikkinchi xodimga zarari bormi? Bor. O'sha bitta jarima bilan yoki bitta qoida nizomlar bilan hal qilinsa-yu, ikkinchi xodimga zarar yetmasa. Misol uchun, balki xodimlar o'zi tushunmas hozirgi kunda, lekin bitta xodimni qilgan qaysidir xatosi ikkinchi xodimga ham moddiy ham zarar, asabiga ham zarar yetkazadi. Masalan, ta'minotchi vaqtida nimanidir yetkazib bermasa, ishlab chiqaruvchi jahli chiqadi. Chunki tezroq ko'proq ishlab chiqarsa, bekor turmaydi, bo'sh turmaydi. Ko'proq sotsa, ko'proq pul keladi va hokazo. Shu narsalarni tushuntirdik mana faktorga ham. Undan keyin qiziqarli usulda singdirishni boshladik. Nima qilsa qanaqa bo'ladi? Ertaga ishga kelmoqchimasiz, nima qilasiz? Deb o'zidan so'raymiz ona kamandan infaktorda bu narsani o'tkazyapmiz. O'zi aytayapti. Demak, maxsus joyga yozib ruxsat so'rayman. Punktual bo'laman va hokazo. Buni o'zini tili bilan aytgandan keyin ertaga amal qiladi. Metod shundan iboratki, o'zlari bu narsani tushunib, uje itoat qilishni boshlaydi. Mana ichki nizomlarni shakllantirishni boshladik. Bu shunchaki yozib qo'yish emas, amal qilish uje tatbiq bo'lishni boshlayapti. Uni o'zingiz ham guvoh bo'lyapsiz menimcha. Ya'ni 4-tami 5-tami yozilgan narsaga amal qilish muhitini shakllantirdik shu paytgacha. Endi bundan buyog'iga hal qilinadigan muhim ishlar ham bor. Ya'ni bu bitta mashina, avtomobil deb oladigan bo'lsak, endi bitta balonini qildik. Hali xudo xolasa duo turasiz. Hozir bir oyga yaqin aloqada bo'ldik, bir oyga yaqin jamoalar tanishdi, kirishdi, hozir aytdingiz, endi bitta balon. Demak, bitta balon bo'lsa, bir oylik ish orqada qo'yganmiz, oldida sizning mo'ljalingiz bo'yicha mana infaktor audit qildingiz, infaktorda kirishdingiz. Infaktor jamoasi bilan ishlayotganda nimadan ko'yiningiz to'ldi, nimadan ko'yiningiz to'lmayapti. Va bu yog'ini bir oy yarim oydan keyin yo Hasan akam chiqib ketdinglarmi, yo Hasan akam chiqib ketdinglarmi, yo o'zimga yoqmadimi, yo hozir bizaga ham bo'lgan ma'qul muqolat. Hasan aka bu ketishda xudo xolasa 3 oy, 4 oy, 5 oydan keyin haqiqatdan bir maza qilasiz, bola yaxshi, ko'nglim to'lyaptimi, to'lmayaptimi degan bir feedbacklarni bersangiz menga qadrli. Xo'p. Ko'z tegmasin, shu paytgacha nechta kompaniya bilan ishlagan bo'lsak, xodimlarini yo bittasidan yo ikkitasidan nimadir muammo chiqqan. Har xil inson bor. Lekin bu yerda ustoz shogird muhiti shakllanganligiga guvoh bo'ldim va yana bir marta amin bo'ldimki, ustoz shogirdlik juda katta bizni dinimizdagi bir ne'mat desak bo'ladi. Boshqa hattoki katta-katta kompaniyalar bilan ham sistema sohasida ishlaydigan kompaniyalar bilan ishlaganimizda ham ozgina muammolar chiqqan. Bu yerda jamoa juda ham bir zo'r qabul qildi. 100% desak bo'ladi, birortasi bir negativ bo'lmadi. Xo'p, e'tiroz yo'q. Tabiiyki, bir tortishuvlar bilan qilyapmiz. Ba'zida Husan aka bu narsani qilmaylik deyapti. Men tushuntirib berishga harakat qilyapman. Buning nima manfaati bor? Nasiba opaning o'zida qanaqadir boshida nima bo'ldi, keyin a deb tushunib qoldi nimaligini. Boshida qanaqadir cho'tib menga yoqmayapti degandek bo'ldi. Keyin endi foydasini tushunib qoldi. Ma'lum bir muddatdan keyin bundan voz kechish imkoni bo'lmaydi. Chunki bunga bog'lanadi. Hamma narsa chambarchaslik bilan bog'lanadi. Endi oldinda nimalar bo'lishi deganda, hozir bir mashina yasalyapti-da, haqiqatan ham. Mashina yasalgandan keyin bitta gazni bossa qaysi tomongacha borishi endi bitta mashina bor ekan.
xohlasangiz Toshkentga borasiz, xohlasangiz Andijonga borasiz. Shunaqa bir qulaylik bo'ladi, xudo xolasa. Hali oldinda qilinadigan ishlar bor. Birinchi qilgan ishlarimizni mana shartnomalar qildik. Mana xuddi bir qurilish qilsangiz, birinchi ograждение qilasiz, chegaralarni tuzasiz. Mana xodimlar bilan birma-bir qo'lma-qo'l shartnoma qilib chiqdik. Har biri bilan kelishuvlarni amalga oshirdik. Shu kelishuvga asosan binoni quryapmiz endi. Aniq chegaralarni quryapmiz. Baholasa yana yoritib boramiz menimcha. Qancha bir kelishuvimiz bormi yo bir yillik? Umumiy 6 oylik kelishuvimiz bo'lgan. 6 oy. O'zi 2 oyda aksariyat qilib bo'linadi. 2-3 oyda keyingi oylarda har oy xabar olib turamiz biz. O'sha ma'lum bir savollarimiz cheklisti bor-ku. Odatda shu oldingi ishlagan korxonalarimizda shu 2 oy 3 oydan keyin 70-80% ishlayotgan bo'ladi deb aytdim. Ya'ni ba'zi 10-20%iga biz konsultatsiya berib turamiz. Nimaga? O'sha bino buzilib ketmasligi uchun, ya'ni ma'lum bir vaqt odatga aylanib qolishligi uchun. Umuman olganda asosiy qismi 2 yoki 3 oyni tashkil qiladi. Demak, mana hozir iyul oyi yakunlab boryapti. Avgust va sentyabr eng oxiri ko'ngilga tegadigan asosiy ishlar o'tib bo'ladi. Shunaqa. Keyin oktyabr, noyabr, dekabrda bu tizim ishlaydi. Endi mana har qanaqa savolga javob topiladigan holatga keladi. Siz bolalarga mehr bilan 30 ta, 40 ta, 50 ta nechta jamoa bor, men hatto o'zim ham bilmayman ba'zida. Tizimlarda endi optimizatsiya qilyapmiz, ortiqcha kerak emas. Bizni charchatgan, quvvatimiz olgan, energiyamiz olgan narsalardan bir kechyapmiz. Hatto bizda ham infaktor baland pasti deganda charchatadigan loyihalarni ko'paytirib yubordik, samaradorlik kamaygani uchun ortiqcha fokuslardan kechishi yo'lida biz. Shuning uchun sizning korxonangizda u yoki bu ko'ngil to'lmayotgan ish bo'lsa, xafa bo'lmang. En nima izlab borgan tabib o'zi bemor ekan deydi, davo topgan. Hatto ko'chki doktorlar ham kasal bo'ladi. Bizani o'zimiz ham shuncha insonlarga bilim ulashish maydoni bo'lsak ham, o'zimiz ham shu insonimizni, o'zimiz korxonamizni samaradorlik ma'lum bir pog'onaga kelgandan keyin tizimga ehtiyoj sezgan davrdan o'tdik. 2-3 oydan keyin aytaylik qaysidir xodimlar, chunki oxirgi 2 yil ichida yoki oxirgi 5 yil ichida qancha xodimlar keldi, xodimlar ketdi. Zo'r talantlarimiz qanchasi ketdi endi. Ustoz duo bering deydi. Ustoz bir yangi sohaga ketdim deydi, boshqa deydi. Ular ketsa tizim qulab tushmaydimi degan savol bo'ladi. Zo'r. Birinchidan eng yaxshi mutaxassislarning ishini biz tizimlashtiramizki, o'sha xodimga bog'liq bo'lmasligi uchun. Aynan tizim shunaqa bo'ladi aslida. Ya'ni tizim bo'lsa, agar qaysidir xodimga muhtoj bo'lgan bo'lsa, u tizim emas. Ya'ni ba'zilar aytadi, operatsionkani topshirdim, tizimlashtirib chiqib ketganman deydi. Yo'q, operatsionkani topshirish bu tizim emas. Misol uchun aytaman. Direktorni kuchligi bo'ladi, kuchli direktor bo'ladi, 20 yil qayerdadir ishlagan bo'ladi. Agar o'sha xodimga bog'langan bo'lsa, bu tizim emas. Tizim nima qilib beradi desa, o'sha 20 yillik tajribasi bor direktorni ishlarini standartlashtirib qo'yadi. Masalan, bizni ishxonani men insonni o'zim topshirganman hozir. Va direktorni ishlash standartlarini joriy qilganmiz. Nazorat bilan zanjirlab qo'yganmiz. Ya'ni direktor ruxsat berayotganda nima qilish kerak? Kuchli direktor ruxsat berayotganda 3 kunga deb ruxsat so'rasa, to'xta deydi, o'rganib chiqadi-da, senga 1 kun yetar ekan ruxsat berish kerak deydi. Biz o'sha narsalarni yozib chiqqanmiz. HR-ni ishlari standartlashtiriladi. Masalan, yaxshi HR ishga olayotganda tekshirib ishga oladi. Biz uni shablonlarga solganmiz. Kuchli bir HR bo'lish shart emas bizda. Qancha kuchli bo'lsa shuncha yaxshi, lekin bu 20 million 30 million olaman degan HR bizga kerak emas, chunki o'sha sistema bizda ishlayapti. Ishga olish tizimi. Birinchi kundan boshlab 40 kungacha qanaqa qilib uni moslashtirish kerak, qanaqa videolarni ko'rish kerak. Ya'ni masalan, bitta rahbar yoki qaysidir kompaniya vakili yangi kelgan xodimga nimalardir o'rgatadi. Biz o'sha o'rgatishini shablonga solib, yo video darsliklar yoki audio darsliklar shu narsalarga keltirganmiz. Demoqchimanki, bitta xodimga bog'liqligi qolmaydi, bu birinchisi. Endi ikkinchisi, baribir bitta xodim kompaniyaga kirib tomir otadi. Lekin uni albatta qo'yib yubormaslikka harakat qilinadi. Agar bitta xodim 3 yil ishlagan bo'lsa-yu, shunday ketib qolsa, albatta zarar yetadi sistema bo'lgan taqdirda ham. Sistema o'sha xodim ketib qolgan taqdirda ham o'sha zarar yetkazmasdan ketishini ta'minlaydi. Masalan, keyingi odamga bor ma'lumotlarini tashab o'rgatib qo'yadi. Buni aytishingiz mumkin, shartnomada yozib qo'yilgan bo'lsa, xo'p, shu o'rgatib ketish masalalari amal qiladimi, qilmaydimi? Biz bu yoqdan qonuniy sabablarni ham qilamiz. Ikkinchi tomondan xodimga ilm ham beramiz. Ya'ni aslida shu korxonani mulki nima? Ya'ni ketayotganda nima, qaysi mulklarni topshirib ketish kerak? Faqat ushlasa bo'ladigan mulklar bormi yoki miyasiga olgan ma'lumotlari ham ishxonani omonat mulkimi u? Uni tushuntiramizda ketayotgan xodim albatta uni topshirib ketadi. Va bu tizim o'sha korxonada
bo'lishi mümkün bo'lgan muammolarning ehtimolini kamaytiradi. 90% ga kamaytiradi. Ya'ni bitta xodim o'zidan o'zi shunday ketib qolaverayotgan bo'lsa, o'sha ketib qolsa zarar yetkazmaslik uchun, ya'ni 10 tadan 9tasi oldin ketib qolayotgan bo'lsa, kutilmaganda 10 tadan bittaga tushirib qo'ya oladi. Sistema. Umuman olganda, bu yerda siz savolingizga javob shu. Ajoyib. Mana hozir yaxshi videolar, audiolar ko'rinishda tashlaymiz dedingiz. Videolar, audiolar Telegram grupiga tashlanadimi? Yo qanaqadir LMS tizimiga qo'yiladimi? Yo'inki deylar mana hozir aytganga o'xshagan platformalar deymiz aytgan. LMSlar. Uni men video qildim, professional studiyada olishim kerakmi yoki oddiy telefonda olib tashlaymanmi? Hozir shu narsalarni bir yoritsak. Biz bu tizimni brend paket korxonamizdan boshlaganmiz. Lekin perfektsialist kasalligi bor. Sizdami? Yo'q, ko'pchilikda. Men o'sha narsani kasallikni davolaganman desak bo'ladi. Hammada ham bo'ladi, menda ham bor edi. Boshida o'sha xodim ishga olganmiz. Qarasam, bitta ikkita narsalarni o'rgatyapman, 10 kunga bormasdan ketib qolyapti xodimlar. Nima qilish kerak dedimda, demak, bitta listga yozib chiqish kerak ekan. Listga yozib chiqdim. Yangi kelgan xodimga berdim. Ha deb energiya sarflayvermaslik kerak ekan. Yalqovdan oson yo'lini topadi deydi. Shunaqa yalqov film bor. Qarasam, ha. Shunaqa. Ya'ni tanishib chiqadi-da, shu bilan oson bo'ladi deb o'yladim. Kirgandan keyin 2-3ta listni shunday o'qib, yarim soatda tugatib qo'ydi. Ha, demak buni yana ham nima deydi, chuqurlashtirish kerak ekan dedim. Videolarni video qilishni boshladim, tekst emas. Demak, birinchi kuni kelgandan boshlab rahbar bilan salomlashish, hatto rahbar yangi kelgan xodimga xush kelibsiz deyish ham videoda. Ichki instrumentlar, biz qaysi instrumentlardan foydalanamiz? Rahbardan ruxsat so'rashda nimalarga e'tibor beramiz? Bizning qanaqa qonun qoidalarimiz bor? O'sha narsalarni video, audio, tekst shaklida qo'yib chiqdik va uni checklist qilib chiqdik, call to action sifatida, ya'ni birinchi kun nima qilish kerak? 5ta, 6ta, 7ta qiladigan ishi bor. 40 kungacha ishlarni moslashtirib chiqdik. Birinchi kundan 10-chi kungacha xodimni sinashga qaratilgan savollarni ham qo'yganmiz. Juda ko'p ma'lumotlar bor u yerda. Juda ko'p instrumentlar bor. Ya'ni birinchi kundan boshlab xodimni sinashga qaratilgan instrumentlar bo'ladi. 10-chi kundan keyin xodimni o'qitishga qaratilgan instrumentlar bo'ladi. Ya'ni lavozimga mos. Masalan, sotuvchi bo'lsa, sotuvchilikka o'qitadi. Qaysidir sex xodimi bo'lsa, o'sha sexda qiladigan ishlarini o'rgatadigan darsliklar bo'ladi. Va buni qayerda ko'radi desa, demak, o'sha o'quv platformada bo'lishi mumkin, LMSda yoki bo'lmasa qanaqadir bir Telegram kanaliga maxsus saqlab qo'ysa ham muammosi yo'q. Ya'ni boshida o'zim siz hali aytganimdek, telefonni shunday o'zimga qaratib, assalomu alaykum, hurmatli xodim, bizning jamoamizga xush kelibsiz. Men shu kompaniyaning rahbariman deb turib murojaat qilishdan boshlab qo'yganman. Oddiy orqamda har xil rangli devorlar bilan shunday video qilib tashlaganman. Hozir bo'lsa uni animatsiya holatiga keltirdik. Yaxshigina pul sarfladik. Ovozlarni Najot Nurning ovozlari bilan ko'taradimi degan savol bor. Ko'taradi, chunki endi hozir shu darajaga keldi, dog'ilsa, ya'ni yangi kelgan xodim beparvoligi qani shunaqa joylarda video qilibdi demasin degan ma'noda yaxshi qilib qo'ydik. Nima ko'taradimi deganda moddiy tomondan endi bir umr men yoki bitta xodimim unga yangi kelganlarga u ketib qolishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, sinovdan o'tmasligi mumkin, qayta-qayta o'rgatishimi pulini solishtiradigan bo'lsa, ketkizadigan vaqtimi menimcha ko'taradi. Endi mana siz aytdingiz, yo LMS tizim dedingiz, qanaqa LMS tizimlardan foydalanasizlar degan savollar bo'ladi, ozmi ko'pmi tajribasi borlar. Va LMS tizimi nimaligini ham ochiqlik qilib aytib bersin. LMS tizimi bu learning management system. Ya'ni o'qishni boshqarish desek bo'ladi, ya'ni xodimlarni yoki qanaqadir o'qitishni boshqarish, ya'ni onlayn shaklda o'qitish uchun bir platforma hisoblanadi. Biz bunga o'zimiz platforma yasadik. Ya'ni videoni ko'radi xodim, test yechadi. Testlaridan xodimni qanchalik tushunayotganligini bilsa bo'ladi. Shunaqa bir nechta Unicraft bor, Eduon bor mana, Eduonni ham balki shunaqa usulda foydalansa bo'ladi. Umuman olganda shunaqa platformalar bor. Juda ham osonlashtirilgan. LMS tizimi uni hozir yopiq kanallar hal qila oladimi? Podelitsiya qilib bo'lmaydi. Men deylik xodimlarimni shu kanalga qo'ydim. Sira-sirorim o'rgatdim, video qo'yib qo'ydim. Bugun 30ta xodim bo'lsa, ertaga 3tasi ketsa kanaldan chiqib ketdi. Yana 3tasi kelsa kanalga qo'shildi. Mana bu kanalda arxivlarda turibdi. Uni qulayliklari va noqulayliklarini aytib bersangiz. Xo'p, Telegramda noqulayligi o'sha balki saqlanib qolish ehtimoli bo'lishi mumkin. Qaysidir telefonlarda saqlanib ham qilsa bo'lar ekanligi, yashirib qo'ysangiz ham.
Şunaqa bir sırları bolsa şunaqa yaşırıp qolishi mümkün. Lekin biz şu paytgacha yaşıradigan sırlarımızı koymadık. Yani koyduk, u yerda bir xavf görmedik. Yani bizden bitta narsani olib borib qo'llashni o'zi oson emas. Lekin qanaqadir sirli narsalar bo'lsa, ya'ni yashirish kerak bo'lgan sirli narsalar bo'lsa, uni u yerga qo'ymadik. Hatto o'shani ham tizimda bu omonat deb aytib ketgizingiz kerak. Birinchi to'siq miyada bo'ladi o'zi. Ya'ni har qancha tashqi tomondan to'siq qilsangiz, bu yoqda ilm berib miyaga to'siq qo'ymasangiz, unda baribir o'sha to'siqlarni yorib o'tadi. Shuning uchun biz birinchi bo'lib omonatni tushuntiramiz xodimlarga. Bu ilmni bergandan keyin tizim ikkinchi o'ringa o'tib qoladi. Zo'r gapni gapirdingiz, mana sizlarda ustoz shogirdlik, ya bir qadriyat bir vaziyatlarni ustun jihatilar ekan dedingiz. Haqiqatan ham hamma infaktori ham dekisi asosiy sifatda F8-dagi shogirdlar xuddi ota va farzandga o'xshab, akukaga o'xshab bir qadriyat asosida, oqibat asosida o'zimga ishongandek farzandiga ishonaman. Aynigan buzoq podanimizda yo noto'g'ri bir qadriyatli odamlar qanaqadir o'zi kesib uzoq qolib ketmaydi, chiqib ketadi. Undan bir halovat, xotirjamlik bir o'zimizni loyihamizni qadriyat asosida bo'lgani uchun bir halovatimiz, xotirjamligimiz bor. O'zi qancha bir materialni sensizlar bor, qancha bir uskunalar bor, texnologiyalar bor, boshqa. Da to'g'ri yoki noto'g'ri xato kamchiliklar bor, yoshlarda. Yonimizdagi tekis korxonasi ham asoschisi manu. Siz aytgan hattoki sabotaj qiladigan. Siz aytgan hattoki o'zgarishlarga sopravtivleniya qiladigan. Yo siz aytgan kalibri va dunyo qarashi boshqacha bo'lgan, ilgi hayotiy fazasi bo'lib e'tibor qilsangiz, hammasi 25 yoshgacha bo'lgan bolalarda asosiysi. O'rganaman deb, ustoz ko'raman deb kelgan uchun qutublari boshqa. Lekin u yoqda Karibsi va ko'p bu korxonani hali davolaydigan joylarni biznes egasi sifatida o'zim bilaman. Hattoki o'sha rahbarlarni qo'yganmiz. Aytdimki, men uchreditelman, passivni uchreditelman, operatsion kelib aralashmayman. Strategik masala bo'lsa, Husan aka, Hasan aka bir kuzatuv kengash nuqtai nazaridan qaraymiz deyman. Boya o'sha hattoki tajribasi bor, tizimi bor joylarda sabotajlar bilan ko'p guvoh bo'lganmiz, to'qnashganmiz dedi. Keling, mana shu korxonada tizimni joriy qilayotganda qanaqa sabotajlarga tayyor bo'lish kerak biznes egalari. Rahmat. Xo'p, tabiiyki inson nafsi bor. O'ziga yoqmagan narsalardan qochishga harakat qiladi, yo'l topishga harakat qiladi. Bu yerda rahbarni o'zida ham qanaqadir sabotaj bo'lishi mumkin, qaysidir ma'noda o'zini pul olib turish masalalari bo'ladi rahbar. Tizim uni ham to'sadi kerak bo'lsa, qaysidir joyda pul olishini ham zapret qilib qo'yishi mumkin tizim. Pul olish huquqini moliyachiga o'tkazish mumkin, ya'ni rahbarga pul berish. Endi rahbardan ham ko'ra ko'proq xodimlarda bo'lishi mumkin. Ko'proq emas unda ham. Bitta, ikkita xodimda bo'ladi. Bo'lganda ham sal kattaroq muammo bo'lishi mumkin. Masalan, ключевой xodim, unga bog'liqlik joylari bor eskidan. Endi ikkita variant turibdi rahbarda. Bittasi eski tizimga ko'nib yashash kerak, ya'ni o'sha qiyinchilikdir. Ikkinchisi shu o'sha xodimdan voz kechish kerak bo'lib qoladi. Unda nima qiladi desa, biz yechim beramiz. Mayli, o'sha nazoratni yengillashtirib qarab turiladi, o'rniga bitta daraxt ekib, yonida o'stirib olinadi-da. Undan keyin sistemani yana ham qattiqroq qilib, unga ham kuchaytiriladi. U ketib qolsa, zarar yetmasin degan ma'noda. Xo'p, yana qanaqa bo'ladi? Ba'zida xodimlarga to'g'ri tushuntirib bera olmaslikdan muammo bo'ladi. Ya'ni nimaga qarshi chiqadi desa, odatda o'ziga yaxshi narsaga qarshi chiqmaydi inson. Masalan, bitta CRM sistemasini biz o'rnatishimizdan oldin bizda ham ba'zi yoqmagan holatlar bo'lganda, o'rnatgandan keyin aytishadi, yaxshi ham CRM bor deyshadi xodimlar. Chunki har kuni kelib qiladigan ishlari aniq. Uni insonga shunaqada qorong'u ko'ringan narsa yoqimsiz tuyuladi. Ya'ni demak, bu yerda ikki xil xodimni kuzatyapmiz. Birinchisi yaxshi xodim tushunmayapti faqat. O'zining fikri bor, fikrini aytyapti, bu yaxshi emas deb o'ylayapti. Korxonaga kiritilayotgan yangiliklar. Agar unga tushuntirib bera olsak, bemalol u qabul qiladi. Endi ikkinchi xodim bor. Ular qanaqadir bizning tajribamizda bo'ldi. Yo bir qanaqadir siri bor ishxonada, yoki o'g'irlayotgan nimasidir bor, endi ochiq oydan aytadigan bo'lsak, yoki yalqovligi bor. Uji yalqovlik qila olmay qolyapti endi tizim bo'lganligi uchun. Tizim albatta o'g'irlikni ham to'sadi, yalqovlikni ham ketkizadi, muammolarni hal qiladi. Keyin kalla qo'yishni boshlaydi. Ha. Endi o'sha xodimga yoqmaydi. Nimadir qilib rahbarni aynitgisi keladi. Bu bizga bo'lmaydi deydi. U вообще manaqa bo'lyapti, qaysidir xodim norozi bo'lyapti deydi. Aslida o'zi muammo o'zida bo'ladi. Endi bu holatda o'sha rahbar tanlash kerak, yo tizimni tanlaydi, yoki bir umr qiyinchilikni tanlaydi. Ajoyib.
Daha haklısı, bana şakırlar, ben de akıptıradı. Bu degen bitti kiçkinliğine reklama tanafısı degen azlar. Mazakalı bitti reklamanı tamaşaksıyla de. Geçe kursatı yok attı, mavzu kançalı aktual. Özgürlüğe kadirli bugün sorular bu sorular, iki tane noktadır sorularını yazasız. Kursatı yok attı, like yok mu etkemizi bir hiç olay, dislike. Cüde yakşı mavzu böyle yaptı dostlarım, gel ulaşamam deseyle. Bize için kadirli böyledi, çünkü YouTube'a algoritma gaz olsan. Like, dislike, padilitse, patpisatse, komentarla bu kursatı köproq insonlarga borishiga sababchi bo'ladi. Köproq insonlarga borishiga sababchi bo'lib siz ham qilsangiz bo'lsa Alloh sizni ham qalbingizni bilguncha ajrga, savobiga sherik bo'lsin. Chunki siz qatori mana shu yerda jamoadoshlarimiz xizmat qilishyapti. Sizlarning ham xizmatingizlar biz uchun qadrli bo'ladi. Ketib qolish yo'q. Reklamadan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Odam ilimli bo'lish kerak. Okey, korxonada xodimni ilimli bo'lish uchun qancha pul ajratib ketdi ham. Har bir aytayotgan gap pul bilan ta'minlanmagan bo'lsa, demak u odatga aylanib, ishmas. Budumga aylanib, firmalarning missiyasi bor-da, reglamentlarda yozib boshladi. Chiroyli gapiradi. Bizani korxonamiz ilimli intiluvchan korxona. Okey, spot qani? Oyiga ilimga qancha pul sarflayapsiz? Nechta xodimingiz bor? O'shanga qancha pul sarflayapsiz? Yo'q, nimaga men pul sarflashim kerak? Akak bo'lmasa demak sizlarning korxona ilmiy intilgan korxona emas. Sizda ilmli bo'lishingiz uchun dohodda, rasxodda statya bo'lish kerak. Rasxodda biz ilmga buncha pul sarflaymiz. Bu oy buncha kitob oldik, buncha odamni o'qitgani jo'natdik. Har bitta aytilayotgan so'z missiyada yozasizmi, strategiya bozasizmi? Buni statya rasxodovda отражениясы bo'lmadimi? Demak bu gap. Demak siz maqtanchoqsiz. Demak siz yolg'onchisiz. 28-iyul kuni nega korxonalar rivojlanmaydi? Degan mavzuda bo'lib o'tadigan praktikumda quyidagi mavzularni ko'ramiz. Bu mavzular asosan biznesni xulqi, ko'rsatkichlari, savdo, xodimlar bilan ishlash, bugungi oshayotgan savdo ertaga korxonani rivojlanishiga ta'sir qiladimi, qilmaydimi, minus qolib kiradimi, plus qolib kiradimi degan savollar haqida gaplashamiz. 28-iyul kuni, juma kuni sizlarni M-Factor praktikumimizda kutib olamiz. Azizlar, suhbatimiz davom ettiramiz. Mana anonsi guvoh bo'ldinglar. Nega korxonalar rivojlanmaydi mavzusi ham bugun ko'p biznes egalari uchun muhim. Bu albatta aktual mavzuga ertaga juma kuni xudo xolasa praktikumimiz bo'ladi. Bu praktikumimiz 158-inchi tadbir. 158 marta tadbir o'tibdi mana xudo xolasa biznesni rivojlantirgan, trillion trillion abarot qilayotgan korxonani asoschilari Abdulaziz akamiz Sattorov. Albatta shu yerda ko'p shu infaktor muxlislarga qadrli bo'lgan savollarga javob berishadi. Albatta ro'yxatdan o'tinglar, kelinglar. O'zingizlarning savollaringizga javob topinglar. Mana Telegram botlari bor, Telegram nomerlari bor. Shogirdlarimizga aloqaga chiqinglar. Tavsiya qilamiz. Ilinamiz. Onlaynni e-don formatda ham sotib olib ko'rishingiz mumkin. Offlaynda bevosita spikerga savol berish imkoniyati bo'ladi. Offline'da şu mavzunun atrofida savollarga javob qidirayotganlar bo'ladi. Hasanga to'g'ri kelgan, Husanga to'g'ri kelmagandek, Husan aka Hasan akadan so'rab, bilgandek yoningizdagi boshqa soha vakillaridan so'raysiz. Va shu ko'rinishdagi savollarga javob topish imkoni bo'ladi, yaxshi. Do'stlar bilan networking qilish imkoni bo'ladi, albatta kelinglar. Undan tashqari yana xudo xolasa fursat bordi, keyingi anonslarimiz bor. 4-inchida mana Bobur akam tadbirlari bo'lsa, 11-inchida avgustda mebelchilik sohasidagi samarali marketing. Mebelchilar ham hozir sohasi rivojlanyapti. Mebelchilar misolda mana Milliy marketing markazi assotsiatsiyasi rahbari Diyor akam, Azamat aka E95 jamoasi va shu bilan bir qatorda mebelchilik sohasidagi tajribali mutaxassis, soha rahbarlari egalari Farhod akalar bor. Albatta, ular o'zlarini bilimlarini ulashishadi va shu bilan bir qatorda fursat bordi, buni ham aytib qo'yaylik. Alisher aka Isayev ham brendni mijoz ongiga qo'yish mavzusida 18 avgust kuni buzani muxlislar bilan infaktor praktikum tadbirlarida uchrashadi. Endi suhbatimizni davom ettiramiz. Bobur aka, aslida mavzu jarima mavzusi edi. Bir xil aytadida endi odamiylikka to'g'ri kelmaydi. Yoki hattoki Alisher akam aytadilar. Siz jarima berdingizmi, o'sha jarimani mamsangi kolxoz uchun, mamsangi rais uchun deb, undoq bo'lsa ham, undoq bo'lsa ham chiqarib oladi xodim, deydi. Bu gapga qanchalik qo'shilish mumkin yoki qo'shilish mumkin emas, siz ham fikringizni ayting.
siz ham azizlar menga qiziq. Korxonaning xodimimisiz, rahbarimisiz, egasimisiz? Ishxonada jarima tizimini tatbiq qilish qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiringlar. Xo'p, avvalo jarima qilsangiz-u xodim qayerdandir undirib oladi degan masala, bu agar tizim qilsangiz undirishga ya'ni o'g'irlab olishga imkoniyat bo'lmaydi. Madaniyatni to'g'ri shakllantirgan bo'lsangiz, yaxshi jamoa bilan ishlayotgan bo'lsangiz, avvalo unaqa holatlar bo'lmaydi. Xo'p, endi jarima to'g'rimi, to'g'ri emasmi degan masalalar bor. Kimlardir noto'g'ri deyotgan bo'lsa, demak, noto'g'ri holatiga guvoh bo'lgan. Ya'ni noto'g'ri ishlaydi. Aksariyat jarimalar noto'g'ri hozir bizda O'zbekistonda. Buni tan olish kerak. Ya'ni bu degani jarima noto'g'ri degani emas. Qaysidir hojaga borib gunoh ish qilib qo'ysa, ayb hojida emasda. Xuddi shuni singari jarimani kimdir noto'g'ri qo'llayotgan bo'lsa, shuning evaziga noto'g'ri natija bo'lgan bo'lsa, ayb jarimada emas. Nimaga desa, insonni yaratilish formulasi bor. Alloh taolo bizni do'zoxdan qo'rqitdi va jannatga bir targ'ib qildi-da. Va nima deydi, statistika bo'yicha dunyo tajribasida 90% xodimlar nazorat bo'lsagina yaxshi ishlaydi ekan. Buni nimaga o'xshatish mumkin? Alloh taolo bizni ko'rib turibdi degan tushuncha bizni gunohdan tiyadi. Agar Alloh ko'rib turibdi, lekin do'zox bor demasa-chi? Bunda ham tiyilmasligimiz mumkin. Ya'ni nazorat bor, qanaqa nazorat u? Uni orqasida nimadir chora bo'lishi kerak. Jazo qanday? Boshida tursangiz ham ishlamaydi agar jazo yo'q bo'lsa. Ya'ni insonni radar bo'lsa, ishtirof kimiz? Radar bo'lsa-yu, rasmga olib, chiroyli qilib orqangizda uyda iltimos buni qilmang deb yozorgan bo'lsa, qanaqa bo'ladi? E, nomard deb kimaydi-yu. Mutaqab. Naqa qilmagan qaytib. Baraka topgur. Nima qilasan demaydi. Shunaqa, shuning uchun bu formula menimcha qiyomatgacha o'zgarmaydi. Endi shariy jihatdan men o'z odatda nima to'g'ri, nima noto'g'ri desa, biz musulmon sifatida ustozlardan so'raymiz. Shu sohani mutaxassislar nima deydi, o'z shariatda to'g'rimi noto'g'rimi bu jarima qilish degan ma'noda so'raganmiz shu sohada yurganimiz uchun. Va javob olganmizki, bir nechta shartlarga to'g'ri kelsa, keyin to'g'ri bo'ladi aslida jarima. Qaysi shartlarga to'g'ri kelsa? Shartlarni praktikumda aytamiz. Hozir albatta. Chuqurroq praktikumda savolga javob. Shartlarini eng asosiysi, birinchi bo'lib jarima summasi kompaniyani balansiga tushmasligi kerak. Eng asosiy shart. Ya'ni agar kompaniyani balansiga tushsa, tabiiyki bitta 10 ta xodimi bor, 50 ming so'mdan jarima qilsa 500 ming tushadi. Lekin 100 ta xodimi bor, 5 million tushiradi yoki undan ko'p tushiradi, shuning uchun motiv paydo bo'lib qoladi. Biznes egasida yoki kompaniyada motiv paydo bo'ladi. Xodim jarima qilsa, rasodlarimdan ekonomiya yoki boshqa. Shuning uchun birinchi sharti jarima kompaniyaning shotiga tushmaslik kerak. U xodimning haqqi hisoblanadi. Xo'p, bu birinchi eng asosiy sharti. Undan tashqari e'tirof bonuslar bo'lishi kerak unga. Bonuslar bu ishbay, KPI bonuslar emas. U aynan qilgan bir e'tirofga mos ishlar uchun. Har bir kompaniyada har qanday xodim e'tirofga mos nimadir ish qiladi-da. Masalan, yaxshi takliflar beradi kimdir. Sizga qaysidir ishingizda chiroyli holatda yordam beradi. Birinchilardan bo'lib tizimga amal qiladi, hokazo. O'sha narsalarga qilinadigan e'tirof. Buni ham tizimi bor. Tizimli ravishda qilish kerak bo'ladi. Va jarimani adolatli bo'lish uchun hamma xohlagan paytda kelib jarima yozishga haqqi yo'q. U yozilgan bo'lishi kerak. Ya'ni yozilmagan qoidaga ko'ra kimnidir rahbar qilib qo'ygan bo'lsangiz, u ham falonchi senga jarima. U bilan ish bitmaydi, yozilgan bo'lishi kerak, aniq qoida sifatida. Va o'sha qoida buzilsagina jarima qilinishi kerak. Mana shu eng adolat usuli hisoblanadi. Agar bu usullar to'g'ri qilinmasa, albatta bu xodimga ham yoqmaydi va xodimlar ketib qolishi ham shundan bo'ladi. Ya'ni ba'zilar jarimalarni qilganmiz deydi-da, to'g'risi ozgina qanaqa qilgan ekan jarimani deb qiziqaman. 2-3 ta aytadi, manaqa qilsa jarima deydi. Xo'p, olasizmi buni deyman? Ha, ba'zida olamiz deydi. Oxirigacha olsangiz nima bo'ladi uni desam, yo, unda ketib qoladi deydi. U demak ishlamayapti sistema. Bizning sistemamizda qanaqa xato bo'lsa jarima olinadi. Faqat mana qizildan o'tma, jarimaga tushma deymiz. Xuddi mana yo'l harakat qoidada qizildan o'tib ketsa jarima bor. Bu degani yo'l harakat qoidada 400 ta 1000 ta qoida bor ekan, hammasini hisoblasa 50 million jarimaga tushaman ekan demaydi. Bo'ldi, qizildan o'tma, jarimaga tushma. Ko'pchilik shunaqa fikrlaydi-da, o'zi ishxonada hamma narsani qoidalarga yozsa u nima bo'lib ketadi-yu, xodim oyligi nechta pul bo'ladi? 1 million oylik olsa ham qoidani buzmasin, jarimaga tushmasin. Endi ba'zi jarimalar bor, insoniylik qilib ishga kech kelish shunaqa masalalar bo'ladi. Buzib qo'yadi qoidani. Uni kichkina rasmmadadir jarima qilsa bo'ladi. Va endi men aytaman-da, aytaylik 500 ming so'mlik jarima
qildi jarima sistemasini o'rnatgandan keyin xodim 500 ming jarimaga tushdi. Agar shu jarima sistemasi bo'lmasa 5 millionlik xato qilgan bo'lardi. Ish vaqtiga 5 marta rivoya qilmadi. Qoida bor, jarimaga tushdi. Agar shu nizom jarima bo'lmaganda 5 marta emas 10 marta 20 marta kech qolgan bo'lardi ishdan. Hop, mana 2 millionlik xodim 2 millionni jarimaga tushsa, u bepul ishlamanku degan fikr bo'ladi. Xo'p, avvalambor. Zo'r. Tajribada kelib chiqib aytadigan bo'lsak, 2 millionga qachonki xodim umuman beparvo bo'lib qolsa, ishlarini vaqtida qilmasa, shunda tushadi. Ya'ni o'zi bu jarimalar o'zidan o'zi emas, shu og'zaki aytilayotgan narsalarni qoida shaklida kiritib qo'yib, shunga jarima qilinadi. O'zi haqiqatda qilish kerak bo'lgan ishlari bo'yicha, masalan, ishga vaqtida kelish kerakligi, bir-biri bilan kommunikatsiya qilayotganda punktual bo'lish kerakligi, ertaga ishga kelmaydimi, ruxsat so'rab qo'yish kerakligi, shu masalalarda vazifa berdimi, vaqtida bajarilish kerakligi. Bu tamom uni usiz ham qilish kerak. Qarzga ham kirib ketib qolish bo'ladimi? O'zi 2 millionlik to'rtdan jarima kelgan. Odatda bo'lmaydi. Bizda hali kuzatilmadi. Sababi unaqa xodim bo'lsa, u 10 ta jarimaga tushishidan bo'ldi, ketaman deydi. Haligi xodimning toifasiga o'tib qoladi. Lekin yaxshi aksariyat xodimlarda yaxshi o'zi ishini yaxshi ko'rib qiladigan bo'ladi. Boshida qo'rquv bo'ladi, shunaqa bo'lib ketmasmikin deb. Yo'q, o'zi tartibli ishlaydi. Nabodo biz aytamiz, jarimaning ko'payib ketib qolsa, inson boshqa ishlarga chalg'iydi, oilaviy muammolarga kirib, bu yerda ishga beparvo bo'lsa, jarima bo'lishi kerak. Shunda ariza yozgin. Tortishma, negativ bir fikrlar bildirmagin. Chunki kelishuv qilingan. Ariza yozgin, shu jariman boy ko'payib ketib qolibdi, keyingi oyga bir yengillik qilib bersangiz, ya'ni boyga yengillik qilib bersangiz, keyingi oy itoat qilinadi yana degan ma'noda. Xullas kalomki, kam holatlarda bo'lishi mumkin, jarimasi ko'payib ketib qolish, shunda ham oyligidan emas. Chunki bu yerda bonus tizimi ham bor. Jarima borki, bonus ham bo'ladi dedik. Bizning tajribamizda hali oyligidan ko'ra ko'proq jarimaga tushib ketgan xodim bo'lmadi. Demak, u darajaga borguncha o'zi muammo kelib chiqadi. Tipovoy shablonlar bormi? Nima uchun e'tirof berishimiz kerak, nima uchun jarimalar berishimiz kerak? Masalan, deydi 100 tasi bor deb, bizga yaxshi 100 tani velosiped ixtiro qilmadikdi. Lekin infaktorga to'g'ri kelganda, X-ga to'g'ri kelganda, X-ga to'g'ri kelganda, infaktorga to'g'ri kelmaydi degandik. Dekisi o'ziga xos, sizda yo'q shablonlarda yo'qlarni qo'shsam. Yana xayolimga kelgan va kelmaganlar chiqib qolsa-chi, mana bu yerda yozilmagandi, lekin boyaga aytgandek, yo kamerani yiqitib qo'ydi yoki efir 5 minutga kech boshladi. Bugundan boshlab oxirgi marta eslataman, bu ham jarima ro'yxatiga tiqamanmi, qanaqa bo'ladi? Shunaqa. Xo'p, birinchi men to'g'ri tushungan bo'lsam, bonuslarning qanaqadir tipovoy shabloni bormi deydi? Ha, mana shu jarima va bonuslar. Ikkinchisi jarimalarni. Xo'p, demak, bonuslarning shabloni qanaqa bo'ladi? Bonus bu aniq summa yozilmaydigan e'tirof sifatidagi bonus bo'ladi. Ba'zilar aytadi, jarimaga summa yozasizlar ekan, nimaga bonusga summa yozmaysizlar deydi. Biz aytamiz, bonusga summa yozsa, u KPI bo'lib qoladi. KPI odamni qildim, oldim degan masala bo'ladi. Shu ishni qildim, shuni oldim, bu meni maoshim, haqqim. Bonus biz aytayotgan bonus nima desa, bu e'tirof. Ya'ni bonus emas, rahmat deyish mumkin unga, maladets deyish mumkin. Shu narsalarni summa ko'rinishida qilamiz, chunki jarimasi bor bu yerda. Jarimasidan o'ziga bonus qilib beramiz va bir nechta shartlar bor. Ya'ni e'tirof ko'radi xodim, qadrlanadi. Buni infaktorning tajribasidan ham ko'ryapmiz. Xodimlar shu yerda bonus olganlar bor. Bonus sizga ma'qul keldimi? Summasi qiziqmi yo e'tirof qiziqmi? E'tirof qiziq. E'tirof qiziq, mana. Ya'ni bu e'tirofni mazasini bermaydi. Xo'p, demak, bu tipovoy shablon oy davomida formada kelganligi bu sistemli ravishda bo'lishi kerak. Oy davomida yaxshi takliflar berganligi, kadrlarni qidirishga yordam berganligi va hokazo, bir nechta turlari bor. Xo'p, endi jarimaga keladigan bo'lsak, biz aytaylik, sistemani o'rnatib chiqib ketdik. Bo'ldi endi, shu bilan tugadi. Qachonki yana biz kelib qilib beramiz deganimiz, biz unga shablon berib chiqib ketamiz biznesga. Qaysi paytda nizom kiritish kerak? Shablon ham standartlashtirilgan bo'ladi. Ya'ni kim o'sha nizomni chiqarish kerak? HR yoki direktor qayerdadir muammoli holat bo'ldimi, kamerani tepib o'tib ketdimi, demak, o'shini nizomini kiritib qo'yadi. Kamerani oldin o'tayotganda balki chap tomonga o'tish kerak va hokazo degan ma'noda. Ya'ni o'shini shabloni bilan kiritib ketamiz. Va bu keyinchalik ham kerak bo'ladi. Bu degani, qaysidir trening yoki kursga borsa, ideya keldi. Oh, yangi nizom kiritamiz. Masalan, Alisher Rustamovni servis darsiga bordi. Servis klient bilan gaplashganda hali paketni ikki qo'llab bersa bu servis bo'lar ekan deydi. Yangi reglamentlarga kiritib qo'yiladi. Klientga nimadir berayotganda ikki qo'l bilan berish kerak. O'qish kerak ekan. Ha. Ya'ni yangi kelgan xodimni o'qitish sistemasida bor bo'lsa bu narsa bo'ladi. Demoqchimanki, bu sistema
biz chiqib ketgandan keyin ham ishlaydigan va doimiy ravishda ishlaydigan bo'ladi. Odatda sistemali korxonalar shu usulda ishlaydi. Ajoyib. Mana adolatli boshqaruv va tizimli biznes deb nomlandi-da praktika. Adolatli boshqaruv bilan tizimli biznes bir-biriga bog'liqligi, aloqasi va buni bir mohiyatini ochasiz. Xo'p, adolatli boshqaruv deganda nimani nazarda tutdim? Ko'pincha rahbarlar o'zi bilib-bilmasdan adolatsizlik qilib qo'yadi. Biz o'zimizda ham bo'lgan, keyinchalik bilsak, bu adolatsizlik. Masalan, xodimni o'zi shartnoma qilgan, kelishuv qilgan, xohlagan paytda haydab yuborsam, bu adolatsizlik. Aytaylik, salgina jahli chiqib turibdi-da haydab yubordi. Qaysi dur ishini vaqtida qilmadi, haydab yubordi. Bu haydash bilan bitmaydi-da, ya'ni to'g'ri qo'pol xato qilsa, o'g'irlik qilsa haydasin. Unga shartnomada kiritilish kerak. Lekin xodimam ertaga farzandiga bog'chaga pul berishga yoki boshqaga oylik rejasiga pullarni hisobini olib qo'ygan bo'ladi. Bu ham rahbar tomonidan adolatsizlik. Haqorat adolatsizlik. Biz o'sha haqoratni oldini olamiz. Ya'ni hamma jarima qiladi. O'sha jarimaga qarshiman deydigan insonlar ham jarima qiladi. Qanaq qilib desa, xodimini haqorat qilish bilan jarima qiladi. Nima deydi? So'kish bilan har bir insonda bor. Nimadir gapingizga kirmasa, nimadir qilish kerak bunga deysiz-da, chora ko'rish kerak deysiz. Ahmoq deysiz. Boshqa bu hammasi noto'g'ri. Adolatsizlikka kiradi, u shaxsiyatiga tegishga kiradi. Ha, biz bo'lsa aynan xatosini o'ziga jazo beramiz. Xodimning shaxsiyatiga tegmaymiz. Ya'ni jarima shunisi bilan adolatli. Aks holda kimlardir uradi xodimlarini. Mana rahbar kimdir tabiati diplomat inson bo'ladi, kimdir qattiqqo'l bo'ladi. Bizda endi men o'zi tabiatim insonlarni iloji boricha qo'limdan kelsa xodimlarni boshqalarni ham dilini og'ritmaslikka harakat qilaman. Xususan aka, bog'chapalak qilmang, bo'lmadi, davay deb bor deydi. Dilini dilozorlik qilib qo'ymanglar deyman-da endi qaysidir ma'noda tabiat shunaqaroq. Sen mana shunaqa ko'ning bo'shligingdan sani qancha shogirdlaring non tuzingni tuzingga tupurib ketgan deydi. Hapti deyman, Allohga soldim deyman. Man tabiatim shunaqa, ehtiyot bo'lgan uniki chatoroq deyman. Chunki men endi o'zimga o'xshatganman. Sani aybing shu ko'yni boshliging. Bu ham endi. Shunaqa paytda inson bor, xokisor insonlar bor, muloyim insonlar bor, insonlar dilni og'ritmaydiganlar bor. Eki jarima qilmaydi deydi, o'zi qilish kerakmi yo echar pechar yoki alay, sani kimga o'xshagan qahr qattiqroq, nayomni direktori qo'l bilan qilish kerakmi? Zo'r. Xo'p, odatda rahbarlar o'zi nazorat qiladi-da. Bu yerda org struktura bo'yicha qarasak, nazoratchining vazifasini bajarayotgan bo'ladi. Ya'ni nazorat uchun bir inspektor bo'lishi kerak, bitta xodim. Ya'ni o'sha inspektorni huquq berish kerak unga chora ko'rishga. Mana davlat tizimida magazinchi qaybilar ham yomon kirsa bexijolat. Bexijolat. Endi uning ham usullari bor. Ya'ni nazoratchini yomon ko'rib qolishi tabiiy. Uni mana biz infaktorda ham uni tatbiq qilyapmiz. Nazoratchi yomon inson emas. Avvalo unga ham bonus berish huquqi limiti beriladi. Ma'lum bir summa oy davomida berishi mumkin, bo'lib-bo'lib 10 mingdanmi, 30 mingdanmi. Shunda yomon ko'rib qolish holati bo'lmaydi. Umuman olganda rahbar o'zi nazorat qilish shart emas. O'zi men ko'p aytaman, ko'p o'qitayotganimizda o'quvchi, ya'ni tadbirkorlarga ko'pchilik rahbar etikasini yaxshi bilmaydi. Xato qilgan xodimlarini o'zi qo'li bilan jazolashni xohlaydi. Yo'q, u eng noto'g'ri etika, ya'ni etikaga to'g'ri kelmaydi. Rahbar etikasi xodimni nima deydi? Xodim rahbarni yaxshi ko'rib turish kerak. Rahbarni yomon ko'rib qolmaslik kerak. Mana davlat rahbariga ham bo'lgan diplomatiya hurmat qilinganda prokuratura SMB nalogli jazolovchi organ. Xuddi shu misol. Ya'ni prezident o'zi kelib jazolasa, u obro'si to'kiladi, odobiga to'g'ri kelmaydi, etikasiga. Xuddi shuni singari rahbar mayli ko'rdi, xatoni ko'rdi, jazolash kerak. Uni o'z qo'li bilan qilmaslik kerak, shuni aytamiz. Demak, mas'ul xodimlar bor. U ham bo'lsa bitta nazoratchi rolida. Endi nazoratchini kim nazorat qiladi desa, demak, direktor ikkalasini bir-biriga sipochka qilib qo'yadigan usullari bor. Xo'p, demak, mana shu usulda chora ko'riladi. Tadbirni kimga tavsiya qilasiz, kimga tavsiya qilmaysiz praktikaga kelish? Xo'p. Umuman biznes yo'llarga tavsiya qilmayman. Lekin biron bir joyda kompaniya rahbari bo'lib ishlayman, ya'ni biznes yo'q bo'lsa ham yoki rahbar bo'lmoqchiman desa ham tavsiya qilishimiz mumkin. Eng avvalambor biznesi va xodimlari borlarga ko'proq bir manfaat beradi. Ko'proq biznesi egalariga qadrlimi yoki biznesi top menejer yoki rahbar, kommersiya direktor, tijorat direktor, HR direktor, marketologlar kimlarga qiziq? Tavsiya qilgan bo'lardim, ikkalasi kelsin.
Çünkü bittasi kelsa ikkinchisi bu ma'lumotlarni to'liq eshitmaganligini evaziga tushunmaydi. Top menajer kelsa top menajer kuchayibroq ketib qoladi deymi? Çünkü tabii bu bilimler hali ma'lumotlar yangi, ko'p joyda berilmagan ma'lumotlar. Fikir bir joydan chiqmay qolishi mumkin. Shuning uchun tavsiyam ikkalasi kelsin. Ya'ni ba'bir birgalikda joriy qilishadi. Endi asosan biznes egasi ham kelishi kerak. Tadbirdan nima kutublar qilinglar, nima kutublar qilmanglar. Odatda bir xil noto'g'ri kutublar bilan ham keladi deb bir kunlik praktikumdan 3-4 soatlik. Motivatsiya kutmanglar faqat ya'ni millioner bo'lib ketish haqida o'rgatmaymiz. Odatda motivatorlar bilan haqiqiy instrument beruvchi spikerlarning farqi qanaqa desa, motivatorlar million-millionlar haqida ko'proq gapiradi. U ham ilm, men qarshi emasman unga. Bizda ko'proq aniq keyslar, kichkina-kichkina keyslar bo'yicha gaplashamiz. Kichkina-kichkina keyslar bilan katta tizim qurish haqida gaplashamiz. Shuning uchun kutuv tizim haqida bo'lsin va savdoni oshirish haqida ham hech narsa kutuv bo'lmasinki. Çünkü biz marketingni yoki savdoni oshirishni va'da bermaymiz bu praktikumga kelganlarga. Demek o'zi aslida tizim qurgandan keyin marketing ham yaxshi bo'ladi, savdo ham yaxshi bo'ladi. Bunga shubhamiz yo'q, lekin ertasiga borishi bilan qo'llaydigan bir marketing instrumentlari berilmaydi. Shundan kelib chiqib, bemalol xodimlari bilan muammo ko'rayotgan har qanday rahbar, 5 ta xodimi bor ham, 500 ta xodimi bor ham, 1000 ta xodimi bor ham bemalol kelsa bo'ladi. Xodimlarida muammosi bor. Ya'ni vaqtida ishlarni qilmayapti xodimlar. Ko'p narsa og'zaki bo'lyapti. Yozma shaklda bir qilinish etikasini bilmaydi. Qilish kerakligini biladi, uni qanaqa qilish kerakligini bilmaydi. Va bir nechta shunaqa qiyinchiliklar ko'rayotganlar yoki yangiliklar olib kiradi, xodimlar qarshi chiqadi. O'sha narsalarni yechimini qidirayotganlar mana praktikumga kelsa tayyor yechim oladi. Oxirgi bir ikkita savollar bor ekan, blitz savollarga javob beramiz bugun. Shogirdlarimiz Hasan aka sog'intirib yashagim kelayer degan bir yaxshi bor bir soatga. Lazizda qiling dedi, 65 minut bo'pti. Mana bu yerda Bobur aka Musaboyev Andijondan kuzatyapmiz. Ishlaringiz bundan da ziyoda bo'lsin. Insonga yetolmagan Enmedovdanman. Salomat bo'lingman. Va demak bir xodimlar bilan kelishuv ikkinchi shartnoma uchinchi strukturasi. Demak savol mana tizimlashtirish nimadan boshlash yaxshiroq deb yozibdilar. Tizimlashtirishda rahbar o'zini o'zgartirishdan boshlash kerak. Yaqinda Javohir bilan promotionlarga nima qilish kerak degan masalalarda gaplashayotganda sizlarda infaktorning slogani bor. O'zing o'zgarmasang olam o'zgarmas. Davay Javohir keling, rahbar o'zgarmasa olam o'zgarmas deb, ya'ni xodim o'zgarmas deb sarlaq qo'yamiz deb hazillashdim. Ya'ni haqiqatan ham bu hazil gap, lekin tagida chin bor, chunki rahbarlar o'zini o'zgartirmasa xodimlar o'zgarmaydi. Çünkü başta aytganimdek, tizimni qurishdan oldin birinchi rahbar o'zining xatolarini to'g'rilash kerak. Rahbarning o'zini xatosi tufayli muammo bo'lib kelyapti. Demek, itoat qilishni o'rganish kerak va itoat qildira olish kerak. Ya'ni Umar roziyallohu anhu ko'p misol qilaman. Itoat qilishda ham kuchli bo'lganlar, itoat qildirishda ham kuchli bo'lganlar. Demek, birinchi o'zini o'zgartirish kerak, undan keyin xodimlarni o'zgartirish osonroq bo'ladi. Ajoyib. Biznesda amaliy donolik deganda nimani tushunasiz? Amaliy donolik? Men uncha tushunmadim. Balki endi biznesda donolik deganda ko'p amaliyotda qo'llagan degan ma'noda tushunish mumkin. Amaliy donolik. Ya'ni o'zi qo'llab ko'rgan. Va yana bitta narsani bilish kerakki, donolik deganda hamma narsani biladi degani emas, o'sha bitta sohani mutaxassis. Men shu paytgacha guvoh bo'ldim. Ba'zilar biznes bo'yicha qaysidir bir o'zini mutaxassisligini aytsa, biznes bo'yicha hamma narsani biladi deb o'ylaydi ekanda. Yo'q, bu yerda biznesda hamma sohani o'zini mutaxassisligi bor. Tizimlashtirish bo'yicha mutaxassis alohida, raqamlar bo'yicha alohida, marketing sotuv bo'yicha alohida mutaxassislar bor. Umuman olganda o'zini mutaxassisi o'zini donoligi hisoblanadi. Siz shu kungacha qaysi korxonalarni tizimlashtirib berishda xizmat qilgansiz? Xo'p. Anjon muzqaymoqlari vodiyda, Anjonda Billi Akademiyasi, Shifoat dorixona aptekasi tarmog'i. Yani bir nechta, ya'ni individual shaklda ishlagan kompaniyalarimiz shular. Ularda shu standartlar, ichki nizom, tartib, intizomlar ishlayapti. Bir nechta 200 dan ortiq menimcha biz kurslarimizda o'qiganlar bor. Bu yerda Akmal Farm, Everest katta-katta kompaniyalardan 2000 ga yaqin xodimlari bor. Yana bir nechta meditsina sohasidagi katta loyihalar bor. Ajoyib.
Nazoratchi faqat oddiy xodim nazorat qila oladi. Bo'lim boshlig'iga kuch yetmaydi deb yozibdilar bunga. Nazoratchi rahbarni ham nazorat qila oladi. Shaxsan meni o'zimni ham xodimim, ya'ni nazoratchi jarima qiladi. Va shaxsan infaktorda ham kelishuvlarimizda bor. Husan aka bilan saglasavat qilganmiz. Ya'ni ertaga xodimingiz, ya'ni rahbar org strukturada qaysidir shapkani kiygan, roli bor, aytaylik moliyachi roli bor yoki boshqa roli bor. O'sha lavozim bo'yicha nazoratchi chora ko'rsa rozimi siz degan vadalashuv qilamiz biz ishlayotganda. Shaxsan o'zimga ham chora ko'radi va inspektorni shunaqa huquqi bo'ladi. Bemalol biznes egasini ham chorasini ko'ra oladi va direktor ham inspektorga, nazoratchiga chora ko'ra oladi. Buni huquqini berish kerak xolos. Ya'ni bu yerda xodimligi buni nima deydi? Rahbarni chora ko'ra olmaydi degani emas. To'g'ri, strategik rahbar roliga chiqqan rahbarlar bo'lsa, ya'ni operatsion ishlarda umuman vazifasi yo'q bo'lsa, unga chora ko'rish mumkin emas. Ya'ni prezident qizil chiroqdan o'tib ketsa, unga jazo berilmaydi. Lekin biznes egasiman, shuni tushunishimiz kerak. Qaysidir rollarim bor. Aytaylik, ishga olish bilan shug'ullanayotganda men biznes egasi emasman, HR-man. Benim jarima qilishga chora ko'rishga haqqi bormi bilsin? 100% haqqi bor. Yoki bo'lmasa, qaysidir klient bilan gaplashayotganda men biznes egasi emasman, sotuvchiman men. Shapkamni sotuvchisini kiyib olganman. Demak, xuddi shu usulda ishlaydigan bo'lsak, nazoratchi keladi, chora ko'radi, hech qanaqa muammo yo'q. Ajoyib. Va yakuniy savol, bo'lim boshlig'i aybuvchi oddiy xodimni jazolash sistemasini qanday oldini olsa bo'ladi? Bo'lim boshlig'i xatosi deb xodimlar jazolanyapti demoqchilar endi. Ha, bo'lim boshlig'ini deb xodimlar jazolanyapti. Bu sistemani noto'g'riligini signalini beradi. Ya'ni bu yerda bo'lim boshlig'i qilgan xatosiga xodim jazolayotgan bo'lsa, bu yerda noto'g'ri usulda chora ko'rish sistemani noto'g'riligini bir bilsak bo'ladi. Bobur aka, nazoratchi qo'shimcha oylik berishi shartmi? Berishga shartmi? Nazoratchiga qo'shimcha oylik berish. Avvalambor nazoratchi qanaqa bo'lishi kerak desa, iloji bo'lsa alohida faqat nazorat ishlarini qilish kerak. Yoki bo'lmasa, biznes boshlang'ich etapda bo'lsa, aytaylik, ishga olish, rekruterlik vazifalarini yoki men bir nechta qo'shimcha vazifalar bersa bo'ladi. Umumiy hammasini bitta qilib kelishsa bo'ladi. Nazoratchilik qilganiga xohlasangiz qo'shimcha bering. Men aytamanki, nazoratchilikni o'rganish juda katta tajriba beradi. Shuning uchun qo'shimcha berish kerak bo'lsa berilaveradi. Unaqa bir katta nima emas, ish vaqtiga ta'sir qilmasa va inspektorning ishlari unaqa qiyin emas. Men so'ramagan va siz aytmagan muhim ma'lumotlar nima qoldi bugun efir yaqin yasashimizdan oldin? Yakuniy fikrlar, maskhev messejlar deydi. O'ylaymanki, qolganini praktikumda gaplashamiz, chunki ancha-muncha gaplarni gaplashdik bu xolosa. Vaqti ham. Azizlar, mana keyingi juma kuni 4-avgust kuni shu Bobur akamni praktikumlari bo'lib o'tadi. Adolatli boshqaruv va tizimli biznes mavzusida. O'zingizga, shogirdlarga, do'stlarga, hamkorlarga, sheriklarga, jamoadoshlarga qadrli deb topsangiz albatta kelinglar. Xizmatingizda bo'lamiz, shu bahona ko'rishamiz. Yangi do'stlarni shu bobida, shu borada savolga javob qidirayotgan insonlar bilan fikr almashish imkoni bo'ladi. Onlaynda farqi qadri shu yerda. Va o'zingizga uncha emas, lekin korxonada u yoki bu sohada qiynalyapti, charchayapti. Do'stlar bor. Aka, ilindi, mana shuni bir ko'ring. Maza qilib bola chaqaga ota-onaga vaqt ajratish imkoni bo'ladi deb videolarni ulashsanglar, ular kelib o'zlarining savoliga javob topishga sababchi bo'lsak, ajab emas. Xudo xolisa bugungi suhbatimiz zoya ketmagan bo'ladi. Qanaqadir muhim savollar bo'lsa, albatta izohlarda yozasizlar. Biz Bobur akamga iltimos qilamiz, keyingi hafta juma kungacha balkim kimgadir qadrli savollarga javoblar bo'lsa, yana savollarga javob berishga harakat qilamiz. Bobur aka, sizga kattakon rahmat. Alloh ilmingiz ziyoda qilsin. O'zimiz uchun oxirgi shu 1-2 oyda kashf qilgan yangi do'stlar, yangi qadrdon akukalar, shu sohadagi ustoz sifatida munosib xizmat qilayotgan insonlarni kashf qildik. Ularni qatorida mana Bobur begam borlar. Ularni ham mana bizani jamoa uchun va nafaqat bizani jamoa, bizani jamoada samaradorlik katta bo'lsa jamiyat uchun xizmatlari qadrli bo'ladi. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Ustoz taklif uchun rahmat. Hamma xayrli ezgu niyatlar ziyodasi bilan amalga oshsin. Azizlar, keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Salom. Rahmat.
biznes boshlayotgan da orzu hayollar bilan boshlagan. Xohlagan paytimda dam olaman, xohlagan paytimda chet elga chiqaman. Lekin biznes boshlagandan keyin rahbarlar chuchvarani xomsalaganligini bilishadi. Chunki biznes xodimlikdan ham ko'proq rahbarni ishlatib qo'yadi. Ya'ni xodimligida aniq ertalabdan kechgacha ishlagan bo'lsa, biznes egasi bo'lganda kechqurundan ertalabgacha ham ishlaydi. Praktikumda amaliyot ko'proq bo'ladi va instrumentlar beriladi. Nima qilish kerakligi emas, uni qanday qilib qilish kerakligiga ko'proq urg'u beriladi. Masalan, nima qilish kerak desa, xodimlarni boshqarish kerak, shartnoma qilish kerak, tartib o'rnatish kerak deyiladi. Lekin uni qanaqa qilib qilish kerak degan savolga ko'pchilikda javob yo'q. Aynan praktikumda biz uni qanday qilib qilish kerakligini tayyor sodda instrumentlarni o'rgatamiz. 4-avgust kuni Enfactor praktikum dasturida adolatli boshqaruv va tizimli biznes haqida gaplashamiz. Ushbu praktikumda nima olasiz? Miyezdagi bor tajribalaringizni qog'ozga tushirib, ichki tartib intizomlar bilan xodimlarni boshqarishni o'rganasiz. Xodimlarga bilib-bilmasdan qilinayotgan adolatsizliklarni oldini olasiz. Pastdagi havola orqali ro'yxatdan o'tib, o'z joyingizni band qiling.